59 savolga qaraymiz. Natriy sulfat enta suv berilgan. Shuni tarkibida oltin gugurtning mass solishi 11.94%. Bunaqa masalalar tushuntirganman, shu uchun tezroq o'rgataman. Videoni ko'ringlar, mavzuni. Enta suv berilgan. Shuni jami hammasi necha foiz bo'ladi? Jami hammasi 100% albatta. Shuni tarkibida mana bu oltin gugurti, mana shu oltin gugurti 11.94% mass solishi, ya'ni massasi 11.94% keladi. 100% ni topsa nima kelib chiqadi? Hammasi kelib chiqadi. Demak, bizda 32 gram oltin gugurt bor. Mana shu 32 gram oltin gugurt necha foizni tashkil qilyapti? Moddani kristall gidratni 11.94% tashkil qilyapti. Bizga 100% ni topadigan bo'lsak nima kelib chiqadi? Jami kristall gidratning massasi kelib chiqadi. Topa olamiz 100%. 32 ni 100 ga ko'paytiramiz va bo'lamiz 11.94 ga. Hisoblaydigan bo'lsa 268 kelib chiqdi. Demak, 268 gram. 268 gram kristall gidratni jamisi nimasiz? Bu 268 degan natriy sulfat bilan enta suv. Uni tarkibidagi mana bu natriy sulfatini ayirib tashlaydigan bo'lsam, 268 tarkibidan suv nimasiz qoladi. Natriy sulfatni massasi aniq. 46 oltin gugurt 32, kislorod 64. Qo'shadigan bo'lsam, jami 142 bo'ladi. Ayirib tashlayman 142 gram natriy sulfatni massasini va bizada qoladi suvni massasi. 268 dan ayiraman 142 ni, qoldi bizada 126 gram. 126 gram suv. Buni 18 ga bo'ladigan bo'lsam, chunki n mol suvda nechidir mol suv 126 gram keladi. O'zimiz usulda hisoblaylik. Jami 126 gram suv bor ekan bizada, mana bu n ni topishimiz kerak. Ya'ni nechidir mol 126 gram nechidir mol suv 126 gram keladi. Mana shu nechidir molligini topishimiz kerak. Biza bilamiz 1 mol suv necha gram? 1 mol suv 18 gram. 126 gram suvimiz bor mana. 126 gram suvimiz bor. Shu suv necha molligini topsak n kelib chiqadi. 18 ga bo'lamiz 7. Demak n 7 degani. Bizada n ni so'ragan mana. Demak n 7 ekan. Demak natriy 2SO4 ko'paytirilgan 7 ta suv bo'ladi javob. Demak n 7.